Qarang aka. Hop. 1-2 qilmoqchiman. Hop. Shunga nima maslahat berasiz? Maslahatim, 1-2 bo'lish uchun ko'proq mehnat qilish kerak, halol ishlash kerak, ota ona duosini olish kerak. Qo'ying, hali yosh bola ekan. Man nima qildim? Okey. Kel ukam. 1-2 qilmoqchiman, nima deysiz? 1-2 qilmoqchiman. Ukam, yaraga tuz sepasan-de. Bu qiyin narsa, ukam. Man unaqa katta ishga aralasha olmayman. Qiyin narsa. Shogird dodasi nima degan ekan, bir so'rab ko'rmaysanmi? Dodadan a? Ha. Ko'pni ko'rgan Biladi. biladi. To'g'ri ответ ini. Bo'ldi. Men qara shogird. Maslahatda 1-2 qilmoqchiman. Shunga doda bu narsa demaganman, mabodo. Dodam aytganlar. Birim ikki bo'lsin desang, uyal. Basharang qursin, sandan ham maslahat so'raymanmi? Urib yuborsang, Odamni nolda yuribdi-ku, bir qilolmay. Bu ikki haqida o'ylayapti, nafsingni.